Assalomu alaykum aziz opera muxlislari, aziz yurtdoshlar, aziz do'stlar. Mana bugun biz o'sha aziz ukamiz bilan birgalikda o'sha har doim repetitsiya qilgan o'sha repetitsiya jarayonida dars jarayonlarimizni ko'p kuzatib borayotganimiz uchun o'sha Verdi buyuk kompozitor Giuseppe Verdining Sitsiyskaya vechernaya spektaklidan Arrigo partiyasini, Arrigo ariyasini hozir sizlarga ijro qilib beramiz. Marhamat, sizlar eshitishingiz mumkin. Bu albatta repetitsiya, bu dars jarayoni. O'shaning uchun kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Lekin harakat qilamiz, iloji boricha kamchiliksiz aytishga. Mana aziz. Conforto el cenno per suo voler supremo m'è concesso il vedermi a me gli adduci.
qui viene. Io tremo. Appena me respiro. Ed essa a maledirmi alla sapesta. A maledirmi, a maledirmi. Ah, di terrore. Pietade, grazia, mio bene, perdono. De grazia, perdono, perdono. Tutto hai tutto, orma abbandona, orma abbandona. Grazia, de grazia, perdono, perdono. Grazia, mio bene. Io bene, le dono, le dono. L'amore te mi crudele, mi crudele, del tuo ajoyib spektakl o'sha Sitsiyskaya vechernaya spektaklidan Ariba ariyasini sizlarga hozir ijro qilib berdik. Rahmat, sog' bo'linglar.